Assalomu alaykum qadrli kuzatuvchilar, kanalimizga xush kelibsiz. Kanalimizda mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Bugun 2024-yil 2-yanvar sanasi O'zbekiston bozorida dollar va rubl kurslarining olinishi va sotilishi bo'yicha ma'lumotlar berib o'tamiz. Bunga ko'ra bugun yurtimizda 100 dollar kursi olsangiz 1 million 240 ming so'm, sotsangiz 1 million 235 ming so'm. Rossiya 1000 rubl kursi olsangiz 140 ming so'm, sotsangiz 130 ming so'm. Qozoq 1000 tangasi olsangiz 27 ming so'm, sotsangiz 25 ming so'mni tashkil etmoqda. Hurmatli kuzatuvchilar, ushbu ma'lumotlar barcha viloyat bozorlaridagi nisbatlardan kelib chiqqan holda berildi. Video roligimiz siz uchun foydali deb hisoblasangiz like bosib qo'ying. E'tiboringiz uchun rahmat. Salomat bo'ling.